Ma'zur tutasan. Ushlab tura olasanmi? Janob Sullivan. Qanday yordamim kerak, janob? Yo'q, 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 unda hammasi yaxshi. Ha, biroz yaralangan, lekin holati yaxshi. Ha, sotqini masalasini hal qildim. Kechgacha u go'shtga aylanib bo'ladi. Yo'q, yo'q, xavotirlanmang, janob. Yosh Ben kun taomiga aylanishi aniq. Lekin ana u ayolni shaxsan o'zingiz tinchitmoqchimisiz? Juda soz. Men kushxona bo'limidaman. Sizni kutyapman. Juda soz. Obbo. La'nat. Sullivan'ga tupurdim. Seni o'zim o'ldiraman. Imkoniyat bergandim. Undan foydalanasanmi? Bu senikiga o'xshaydi. Qizim qayerda? Men bilmayman. Xloya qayerda? Bilmayman. Ey Xudoyim. Ey. Gapimni takrorlab o'tirmayman. La'nat. La'nat. Ey. Sullivan kim? Aytmayman. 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 Gaplarimni eshitmayapsan.